Ey assalomu alaykum qadrdonlarim. Bugun mana e'tiboringizga xunajim boqish biznesini faqatotlarga ko'rsatib o'taman, o'rgatib, qana vaqtdan yaxshi, nima qilsa yaxshi semiradi, qanchadan olib, qanchadan sotiladi, shularini aytib o'taman. Ey, xunajim boqishda sirini ham video davomida eshitasizlar, o'zingizlar bilib olishingiz mumkin. Faqat sizlardan videoni oxirigacha tomosha qilib klassda ayamasdan ham bir narsani aytib o'tish kerak. Meni ko'rayotganlarni 88% menga obuna bo'lmagan ekan. Shu yerda podpisatsiya degan tugmani shunday bosib qo'yinglar, qiyin narsa emas. Albatta klassni ham ayamanglar. Qani bo'lmasam videoni boshlaymiz. Mana bu yerda hozir nechta o'zi bor ekan? 6 xunajina. 6 xunajina bitta sigir. 6 xunajin bitta sigir bag'lar ekan mana bular mana nima deydi bu yerda? Nima deb qo'yardi? Oxiri. Oxiri bu betondan bo'lgan ekan. Betondan qilgan yaxshimi yo yog'ochdanmi shu? Betondan qilgan yaxshi mollarni oxirini. Mollarni oxirini betondan qilgan yaxshi, yaxshi qulay tushadi. Ha, qulay. Yaxshi qulay, yaxshi. Keyin bularni oralig'lar 1.20 dan bo'lish kerak novoslardan. Novoslarning oralig'i 1.20 dan. Bulardichi xunajinlardi. Xunajinlar ikki 1 metrdan bo'lib oladi bir-biriga. Yaqin bo'lsa ham hech narsa bo'lmaydi. Novoslar bir-birini ussa. Ha. Mayib qilib qo'ydim. Mayib qilib qo'yadi. Xunajinlar bir-biriga yaqin kelsa ham hech narsa bo'lmaydi. Bularni qachon oldi? Qancha bo'ldi olganingizga? Bularni 3 oy 4 oy bo'ldi olganimizga. 3 oy 4 oy bo'ldi. Nechta pulni olganingiz? Ularning eng arzoni 2.5 million. Pas 2.5 million, tepasi 3.5 million olganman. Pas 2.5 million, tepasi 3.5 million olgan. Shu nima berib bahayasiz shuncha yaxshi semirib, shuncha yaxshi mollar o'zgaryapti xunajinlarimiz. Biz ertamanda sahardan namoz vaqtidan oldin. Namoz vaqtidan oldin mana turishimiz, mollarga yedirishimiz mana bir siqimdan o'teriladi hammasiga mana. Bir siqimdan. Manchadan o'teriladi? Yem berishimizdan oldin. Manchadan o'teramiz. Buna sababdan deganlar uchun bu sababini aytib qo'yay. Sababi ishtahasini ochilish maqsadimiz. Hozir ishtahasi ochilyapsa bu? Ha, silos bu. Silos mana. İştahasını açış için bunlar. İştahasını açış için. Bundan yiye boyan, bunu yiye boyandan kegin, iştahı açılıyandan kegin. O yüzden yem verişli başlayışsa. Aa, yem de sonra. Başka otunu yiye boyandan kegin, silosumuz yiye boyandan kegin, bir saatten kegin. Yem verişli başlayalımız. Yem ver bak. Kanaka yem veririz bulayı? Bulayı kepeye bilen küncereni anlaştırıveririz. Kepeye bilen küncereni. Kaça kançadan bulardı? Har biriga 1 kilo kunjara, 1 kilo kepak ketadi. Har biriga 1 kilo kunjara, 1 kilo kepak. Ho'llab berasizmi, namlab beraman? Namlab beraman. Ozgina namlab bersa yaxshi edi. Ey, yaxshi o'zgaradi. Ha. U vaqt soatlar shunaqa. Ertamanda mana 1 soat ovqat yegandan keyin 1 soatdan keyin yem berilishadi. Yaxshi yem bersa shunaqa yaxshi bo'ladi. Keyin suv qachon beriladi bularga? Suv soat masal 11 da yana shunaqa suv beriladi. Bir siqimdan. Bir siqimdan 11 da yana shunaqa silos beriladi. Silos beriladi, soat 2 da yana mollar sug'ariladi. Soat 2 da mollar sug'ariladi. Bu suvni ham vaqti-vaqtida berish kerak, to'g'rimi? Suv ham foydasi bo'lgan bo'ladi, semirib o'zgarishiga. Mollarning semirishiga foydasi kattaki, suv yuguradi, ana shu mollarning etiga. Etiga suv yuguradi. Buni mollar oxirida yana keyin yalama tuz turish kerak. Yalama tuz turish kerak. O, ashi ham foyda bo'ladi. Mollarning foydasi ashi, mollarning foydasi ashi yalama tuz bo'ladi. Tagini g'ishdan qilgansizsakana? G'ishpol tagi. Tagi g'ishpol. G'ishpol yaxshimi, eng yaxshisi qaysi? G'ishpol. Eng yaxshisi g'ishpol. Bularni g'ish qishda sog'atirmaydi bu sog'ut. Bu qishda misol mana portishkalarimiz bor ikkita. Qishda yopib qo'yasiz bularni. Qishda yopib qo'yamiz. Oldin to'sib yoramiz. Motamollar mana to'siladi. To'sib yoramiz. Bu tomonlar mana to'siladi. Portishka ochilib, bu tomon ham ochilib ketadi. Bu tomon ochiladi. Yozda jaziramada bu ventilyatorlar ishlaydi. Ha, ventilyatorlar ishlab turadi. Ventilyatorlarda ham foydasi bor bularga. Dim havoni shabada qilib turgizadi. Shabada turadi. Keyin bir ikkitasi aytganingizda silyos xunajina shu mollarni ichini o'tkazib yuboradi deb. Shunga nima deysiz? Yo'q, o'tkazmaydi.
300 mingda unga bir kepa aralashtirib beriladimi? Yo'q, o'zini berasa. Siz o'zini berilar ekan. Suvosni maqsad qilishimiz sababi birinchi o'rinda qilayotganimizda suvos boshlayotganimizda birinchi suvos tashlatib undan keyin somon tashlaymiz ustiga. Ustiga somon tashlaymiz. Somon tashlatib undan keyin 3 qator 4 qator qilib olganimiz ekan suvosni. Somon suvos, somon suvos degandan keyin bir hovuchdan mana shu 2 hovuch tuz tashlatib aylantiramiz biz. Maqsad tuz o'ziga asl suvosni tuzlab yaxshi o'ziga olib olish maqsadida qilamiz bu narsani. Shu shtobi tuz ham yo'lsa keyin mol chanqaydi. Ko'p suv ichsa uje foydasi ham bo'ladi. Shunaqa bo'ladimi? Ha, yemiga atak bir siqim bir siqimdan yemga yem solayotganingizda obязательно tuz solish kerak. Tuz solish maqsad molni tez chanqattirgizadi bir. Ikkinchisi molga ashi foydasi kattaligi uchun solinadi. Yalama tuz obязательно molni oxirida turish shart. Uch yo'q 3 kilo 2 kilolik yalama tuz turish kerak. Bo'lmasa 5 kilolik olib qo'ysa ham bo'laveradi. Har bir molni qolgasiga. Biz obunachilarimizga qanaqa maslahatlar berasiz? Xunajin baqib foyda qilgan yaxshimi yo novvos va qaysi biri ko'proq foyda i kam chiqimroq shunaqa ekonomichniroq variant qaysi biri? Ikkalari ham bir xil bizga. Ikkalari ham bir xil. Vaqt soatda qashlanadi bular. Vaqt soatda qashlanish kerak-a bu. Ashunda yaxshi bo'ladi. Vaqt soatda xolagan paytda keltirib tashlanmaydi. Vaqt soati bor, bulardan bo'lmadi. Qashlanadigan paytlari bor. Shu shunaqa qoidalarga rioya qilinib, yaxshi e'tibor bilan vaqirsa, foydasi ham yaxshi bo'ladi. Katta foydasi bor-da. Foydasi katta. Bunisi sigir ekan-a? Bu sigirimiz mana. Bunga ham xuddi shunaqa bo'ladimi? Bu mashhurajonlar bilan bir xil. Bir xilda yemiladi. Bir xilda yuradi. Qanchadan qancha baqasi bo'ladi endi? Ularni shunga qaraymiz. 6 oy, 6 oy ham bo'lishi mumkin. Rasa oshib ketsa 6 oy boqaman. Rasa oshib ketsa 6 oy. Qancha foyda qilasiz har bitta moldan shu? Endi misol o'ziga qarab turib bozorga chiqsa, yana bozor bo'ladi-da, masalan 2 million, 3 millionga olgan narsangiz yaxshi bo'ladigan bo'lsa 6 million tepasida bo'lishi mumkin. 6 million, 3 milliondan kami 3 million, 2 milliondan yana foyda bo'ladi. Ustimizdini? Ustimizdini. Shu yeganidan tashqari bizga 3 milliondan qolsa bo'laveradi. Yeganidan tashqari 3 million qolsa bo'laveradi. Xo'p, yaxshi mana. Taylarni mana aytib o'tdik. Endi bu mol baqishda siri nimada deb o'ylaysiz? Mol baqish siri bizga mana shu hali vaqt soatimiz mana shu bilan baylanib qolgani uchun oldindan. O'shaning uchun mol baqishga qiziqamiz, ashinga sarf qilamiz-da. Ashinga sarf qilinadi. Shundan o'z yaxshi ko'rganingiz uchun shu mol baqas shundan foyda olasan. Xo'p, yaxshi. Sizga hobbingiz mana shu. Hobbi mana shu. Xo'p, yaxshi, mana. Bularni shaqidan baylab qo'yish kerakmi yo bo'ynidanmi? Bo'ynidan baylanadi. Bo'ynidan baylanib tura oladi bu xunajilar. Shaqidan baylasa ham bo'ladi, bularga haliginda aylanadigan nima qilish kerak? Ha. Tildiraq. Tildiroq qo'yish kerak. Tildiroq qo'yish kerak. Mollarni oxiriga nima qiladi? Shu ham yani bo'lmasa bo'lib qo'yish mumkinmi? Bo'lmaydi bular. Bular molni shaqida tursa ham ip o'zi aylanaveradi. Bo'lmasa mashina narsa turmaydigan bo'lsa, shoqida yo bo'ynida turmaydigan bo'lsa, quruq aralamsida mol bo'g'ilib qolishi mumkin. Bu mana ko'ryapsizlar. Mash aylanib turibdi mana. Shu sabab mashina narsani qilish shart. Slyosni o'zingiz tayyorlaganmisiz? Yo'q, biz ham olganmiz. O'zingiz olib, olib keltirib shu o'raga ko'mganmiz. O'raga ko'mgansizlar-a? O'raga ham slyosni ham bir qator ko'rsatib o'taman. Videoda oxirigacha tomosha qilsanglar, slyosni ham qanaqa tayyorlanishini, qanaqa qilib slyosni saqlasa yaxshi bo'lishlarini ham videoda oxirida aytib o'tamiz. Endi yana nimalarni aytib o'tish lozim? Bularga mana beriladi. Kech payt soat ertalab soat 11 da beriladi. Ertaman soat 6 da o'tini beramiz. 1 soatdan keyin yemini beramiz. Soat 11 da yana slosiydi. 2 da yana slosiydi. Bir chimdimdan hozirroq ko'rsatding mana bir siqim bir siqimdan hammasiga mana mana bir siqimdan mana mashina qilib tashib beramiz bo'ladi bir siqimni. Hozir buni tur yemayotgan sabab siz men kelishimdan ozgina bir pas oldin tashlayotdik. Ashuncha yemayaptimi bo'ladi?
Nega shuni oldim? Shuning uchun yemayapti. Hozir yana sizlarga ko'rsatib o'tish uchun yana bir qator tashadik. Ikkida suvni bergandan keyin soat 3 larda bir qator nomiga berib qo'yamiz. Somon shu silos shu bilan turib turadi. Kechki payt soat 6 dan keyin yemini berib bir qator yana beriladi. 1 kilo 1 kilo kunjara, 1 kilo kepak beriladi. Unga ichida bir xovoshdan tusta chatri orlar turib turib nami qitirgizib turib. Unda ko'p qo'yamiz, shu bilan mollar ashini yeb yotaveradi. Ashini yeb yotaveradigan mana. Shu bizning rejimimiz. Bu tagini har 2 kunda yo bir kunda bir tozalab turiladi. Buni tagiga narsa sepilib turishi kerakmi? Yo'q, bu shpirilib tozalanib turadi. O'zi tushib ketadi bunday ukloni bor. Ukloni bor. Yana nima? 5 cm ukloni bo'ladigan bo'lsa, CD pastga tushib ketaveradi. Hop, mana yaxshi. Bu og'ilxona qancha nechta molga moslangan ekan? Hozir bu yerga yana ikkita xunajon olib kelib qo'yishsa bo'laradi. Bo'laradi qo'yishsa. Yana ikkita xunajon olib kelib qo'yishsa bo'larar ekan, bemalol vaqsa bo'laradi mana. Endi aytib o'tdik, xunajondan ham xunajondan ham yaxshi foyda qilsa bo'ladi. Mana bularni hozir yana ikkita baqib turib, o'sha bozorga chiqib sota olasa. Xudo xolasa. Bular o'zimizning hashaki mollarmi endi? Hashaki mollar o'zimizning. Hashaki mollardan. U toza zotdor mollarni baxshi ham yaxshimi yo bizga to'g'ri kelmaydimi? U ham bo'laveradi. Bizning sharoitlarga qaraganda ular ko'proq bizning mahsulotimizni ko'proq yeydi. Bozor ko'tarishi qiyinroq bizga qaraganda. Bozor ko'tarishi qiyinroq. Endi qisqa sharoitga moslash kerak edi endi bir-bir. Kecha baqqaningiz bilan foydasi zo'ru cho'ntagi bu yoqqa ozonga chiqqaningizda cho'ntagingizga yaxshi qoplamaydi bular. Shunaqa deng. Bularni yozgi kunida bularga qancha nur tushib, quyosh tushib tursa, taylari qurib, o'zlari ham mazza qiladi. Shunda ishlarga ham bu ventilyator tepada turadi mana. Ventilyator tepada turadi. Portishkalar mana bahorda ochilib oladi, qishda bekiladi. Ashayda demoxotimiz bor. Ana shu demoxotimiz shabada kirgizib turadi. Ashu uchun mollarimiz sovqindi. Yozgi kunda ham bemalol baxsi bo'laveradi. Kasalliklariga nima qilasiz? Qanchada bir emlatib shunaqa ukol qilib turilamiz? Bir oyda bir emlatib turamiz buni. Bir oyda bir emlatib turadi, kasallik tushmaydi asinda. Jigar qurtiga qarshi, boshqasiga qarshi asi bir ukol bo'xtirib olib kelamiz, bo'larini qo'yib shuni aytib turamiz. Shun bilan ketadi. Xo'p, yaxshi, endi silosni ko'rsatib o'tamiz. Qanaqa tayyorlanishi, qanaqa joyda saqlanish kerakligini ani bo'lmasam tomosha qilinglar. Mana bu silos ekan, mana buni qancha oldin ko'mgansiz bu yerga buni? Oktyabr oylarida ko'mgan. Oktyabr oylarida ko'milgan. Bu qancha ko'mgansiz bu yerga? 15 tonna ko'milgan. 15 tonna? Mana buni buni o'ra kalagansiz, yami buni ustiga shu silos turib salafan qilib qo'ygansiz. Salafan qilingan ekan mana. Qancha saqlasa bo'ladi bu silosni? Buni 6 oy, 7 oy saqlasa ham bo'laveradi. 7 oy saqlasa ham bo'laveradi. Buni masa bo'ldi bular. Kiramasa bo'ldi. Bu qana tayyorlanadi o'zi bu silos? Bu silos kombaynda o'rilgan narsa bo'ladi. Kombaynda o'rilgan-a? Ichida mardak bo'lishi kerak. Mardak? Ha, makka. Ha. Makka jonivorni mana turgandir. Mana. Buni qatiq bo'lar, ustini qatiq bu qatmasdan buni silosga tushadi bular. Qatqisa u silos olmaydi. Silos olmaydi-a? Buni bir qator silos keyin yana tuz sachilib shunaqa qilib tayyorlanadi bir eshitganmisiz? Uni bir qator silos tashlaymiz. Aha. Silos tashlab undan keyin somon tashlaymiz. Silos tashlaymiz, somon tashlaymiz. Shu bilan bu 3 qator, 4 qator bo'lgandan keyin buni ustiga tuz tashlaymiz. Tuz tashlanadi? Tuz tashlab turib undan keyin achimaydi-da bu tuz tashlaydigan bo'lsangiz. Ha. Shuning uchun yana ashnaqa qilib turib 3 qatordan keyin yana tuz tashlab ashnaqa qilib pirislanib tepalanib mashinasi silos bo'ladi. Mashinasi silos bo'ladi. Bu shunaqa ekan mana. Bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Albatta kanalga obuna bo'lib, klass bosib, bizni kuzatishda davom etinglar. Keyingi videolarda bundan ham zo'r qilishga harakat